Xo'p, demak, animatsiya nimaligini hammamiz bilamiz. Demak, uning yordamida veb saytga odamlarni qiziqishini yanada orttirish, u bilan demak bog'liq bo'lgan ishlarni rivojlantirish mumkin bo'ladi. Demak, animatsiyalar bilan ishlash jarayonini bugun sizlar bilan umumiy miqdorda ko'rib o'tamiz. Demak, umumiy holatda animatsiya yaratishda biz oldin sizlar bilan oddiy usullarni ko'rdik. Ya'ni hover bo'lganda ma'lum bir vaqt ichida ma'lum bir xususiyatlarni o'zgartirish jarayonlarini amalga oshirishdi. Uning ustida deylik keyin shu boshqa har xil etaplarni ham demak ko'rib o'tdik. Ular ustida masalan har xil deylik jarayonlarni yuzaga keltirdik. Endi oddiy holatda animatsiyani yaratish o'ziga yarasha murakkabliklarga ega. Demak, bizda maxsus usullar yordamida yaratiladi. Bugungi darsimizda albatta sizlar bilan ana shu usullarni qaysi tartibda yaratish jarayonlari, ular ustida deylik bajariladigan amallar va hokazo shunga o'xshagan elementlarni yaratishni demak ko'rib o'tishga harakat qilamiz. Demak, 900 pikselga 600 piksel bo'lgan orqa foni masalan rangda bo'lib turib, markazda joylashgan va to'g'ri chizilgan iborat bo'lgan blok va ana shu blokni ichida joylashuvchi oddiy matnni hosil qilyapmiz. Demak, HTML5 da animatsiyani hosil qilish jarayoni qanday amalga oshiriladi? Demak, eng oddiy holatda biz ko'rganmiz sizlar bilan mana shu A nomli blogimizni, masalan, margin top 20 piksel, width 200 piksel, display block height 8 qizil rangda chegaraladik va hokazo. Mana shunday tartibda demak bu blokni chegaralarini amalga oshirganmiz va ana shu animatsiyani demak hosil qilganmiz. Lekin biz yaratadigan animatsiyani farqi shuki, masalan oddiy background'ini bu rangdan pistonchi rangga o'tkazishimiz uchun demak oddiy o'sha transition yordamida ma'lum bir demak vaqtni berish natijasida bu jarayonda animatsiya ko'rinishida hosil qilayotgan edik. Lekin bundagi yaratayotgan animatsiyamizda cheklovlar, ya'ni birinchi cheklov bu jarayon faqatgina sichqoncha bilan borilgan taqdirda ishlashi bo'lsa, ikkinchi asosiy farqlardan bittasi bu animatsiyada demak ortiqcha qandaydir yana qo'shimcha ishlarni, qo'shimcha jarayonlarni bajarish bu ozgina noqulayliklarni yuzaga keltiruvchi maxsus holat hisoblanadi. Demak, animatsiyani ishlatish uchun o'rtoqlar brauzer masalasi e'tibor bering. Internet Explorer 10 8.9 degan gap yo'q. 8.9 umuman ishlamaydi. Firefox 16, Chrome 43, Safari palonchi pistonchi, Opera Mini umuman ishlamaydi. Android Chrome for Android'da demak 44'dan yukarısıdır. Başka versiyalarda WebGIS, Mode yoki O'lar bilan yozsak, ana shunda yine demak doğru holatda ishlovchi jarayonda amalga oshiriladi. Demak, animatsiya qanday qilib yaratiladi? Animatsiyani biz mana shu CSS qismida e'lon qilamiz. E'lon qilish uchun mana shu maxsus shabashka buyrug'idan keyin keyframes nomli demak yangi buyruq. Demak, keyframes yangi, demak animatsiyani yaratadi va biz mana shu keyframesda animatsiyani nomini yaratamiz. Masalan, animatsiyani nomi bo'yash bo'lsin. Ya'ni menda bo'yash deb nomlangan animatsiya bor va mana shu animatsiyani bo'yash deb deylik nomlaganimdan keyin ana endi men mana shu animatsiyani demak belgilayman. Qaysi holatdan qaysi holatgacha o'zgarish kerakligini demak ko'rsataman. Masalan, yozyapmiz. Background mana joyda red bo'lsin. Bu oxir tugayotganda background green bo'lsin. Undan tashqari foizlar bilan 50%, ya'ni o'rtasiga kelganda background masalan blue bo'lsin. 80%ga kelganda background masalan orange bo'lsin degan holatda yozaman. Ya'ni bu yaratayotgan animatsiya bo'yash deb nomlanyapti. Boshidan yarmigacha qizildan ko'kka o'tyapti. Undan keyin 80%gacha masalan oranjiga o'tyapti.
Və axırda demək 100% keçsə, demək yaşıl gül deyir. Məsələn, 10 sekund versəm, 5 sekundda qızıldan kök götürdü, ondan keyin 3 sekundda köksən oranjəyə və axırda 2 sekundda ana oşa aytdığım oranjəli rəngdən yaşıl rəngə ötüşü mümkün olar. Şunu nəticəsində demək mən animasiyanı indi özüm hasil qılıb demək qoyuram. İndi bu animasiyadan faydalanış. Demək animasiyadan faydalanış üçün animation deyiladı. Animasiya demək nomi, demək yazaman. Boyaşdı 5 sekundda əməli açırgin deyən buyruqdu beləm. Və mənə şu buyruqdu verib, dasturu demək işə düşürsək. Mən də bir güləşdiyim olayaqda. Bunu özü o teparalda elan qılınsə, yəni ən maqsad yanaq qoyuladı. Demək, animasiya boyaş. Mələrini verəlik, buyurur, turlarını. Bülər də az düşündürəmə, elementlərini və isə bəcər etkənliyini. Deyir, mənə biz gəngim etsin. Ənə o şey, ətkən halatımız qoyucə, təkrarlıydı yan qıldik. Onun üçün alıp qoyucək, təkrarlıləməkdə mənə. Demək, 5 sekund içində qızıl rəngdən ta ana o'sha yashil rəngəcə bo'lib saytdan ishga tushdi. Demək, borgan paytimizda 5 sekund içində qızıldan ta yashilgəcə demək o'zini animatsiya holatini, demək, animatsiyani demək yaratish mumkin bo'ldi. Demək, mən har bitta bosqichni, har bitta jarayonni mana joyda demək keltirib o'taman. Masalan, yozyapman, translate, transform degan xususiyatimiz bor edi. Transform xüsusiyyətiqə, məsələn, translate x 100. Yəni 100. Yəni 100, yəni 100. O, bunu müdəqləyirik, bu 100 qosu, bu məsələn 300 qosu. Bülə 100-dən qosu. Demək, mənə animasiyanı xasıq qısək. Durğulanın bu yaş, bəqlant özgəri yaptı. Linear transform. 100-dən keyin demək piksellyatsiyası qalıb getibdi. 100 pikseldən verədiyim bolsam, demək mənə şu effekti, demək mənə görəyəsizlər, animasiya görünüşüdə bu joydan bu joyğa və hokazo ana o'sha tartibdə. Hə? Hozir masalan 100 bo'lib turib, keyin 100-ga 100 qo'shib ketaraman. Yəni, animasiya, məlum bir holatda ana o'sha ranglari, ana o'sha elementlari bilan demək, holatda amalga oshirish mumkin. Biz endi mana shu animatsiyani yaratayotgan paytda infinite degan narsani qo'yib qo'ysak, bu animatsiya demək, mana bir marta bajarilgandan keyin ikkinchi marta demək, yana bajarilib ketaveradi. To'xtamasdan effekti bo'yicha, elementi bo'yicha demək, ishlarni, jarayonlarni hosil qilib borishi mumkin bo'ladi. Demak, mana shu narsa demak bizda animatsiyani hosil qilish. Masalan, 30% nima qilay? 25 50 75 va 100% beradi. Demak, mana e'tibor bering, rotate nomli buyrug'imiz bor. Xo'p, demak, birinchisida 90 gradusga. Keyingisida ham 90 gradus. Ikkinchisida 90 gradus. 90. Joyga keldi, o'zi bundan ancha shart emas. Voy, deyapti. Demək, mən o bir dona tügməmizi Demək, o birinci türgən döyünü 90, 180 270
360 Burası biz kereydi. Yani ana o'sha demek elementimizi o'sha o'zimiz aytgan prinsip bo'yicha animatsiya ko'rinishida demek hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Demak, o'zingizga belgilangan shartda qanday bo'lishiga qarab, nima bo'lishiga qarab, qaysi holatda bajarilishiga qarab turib, demak biz albatta ana o'sha veb ilovani demak animatsion ko'rinishda hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Boshqa animatsiya oddiy holat keyframes deyapsizda rang degan animatsiya yaratyapman. Rang degan animatsiya from hop ochamiz masalan text shadow text shadow ya'ni matnga soya berish 0 piksel 0 piksel 10 piksel reddan to greenga deyapmanda demak saytda man mana bu divni orqasida bitta #2 bilan salom degan yozuvni yozyapman va saytda #2 uchun ana o'sha demak animatsiyani yozyapman. Demak animation rang 4 sekundda infinite infinite line ya'ni chiziqli ko'rinishda amalga oshirsin degan holat qilib qo'yadigan bo'lsam mana bu yozuv e'tibor beringlar rangi o'zi pastayanni demak bu rangdan bu rangga bu rangdan u rangga demak o'tib turishi mumkin bo'ladi. Buni masalan o'tib tursam bo'ladi bo'yashdi animatsiyani hosil qilib oldim masalan shu rangni holatini qizildan yashilga undan bunga o'tish holatlarini amalga oshirib turishi mumkin bo'ladi. Xo'p endi mana shu narsa animatsiyani demak e'tibor bering o'ziga yozsak masalan #2 ni o'ziga yozsak nima bo'lyapti? Yozgan paytimizda ishlayapti. Endi men shuni animatsiyani hoverga yozyapman. Hoverga yozadigan bo'lsam bu o'zi turadi. Borgan paytimda demak shu animatsiya bo'ladi masalan. Sichqoncha turgan paytda demak 5 sekund ichida ana o'sha effektlar, ana o'sha elementlar bevosita ishlashi, foydalanishi mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan holatda demak biz veb saytimiz uchun turli xil ko'rinishdagi demak animatsiyalarni hosil qilishimiz mumkin bo'ladi. Qanaqa savol bor? Yo'q savol, savol bo'lsa kerak. Xo'p, mana bitta narsa qilasizlar hozir. Mana bu sayt. Saytda bir blok bor. Mana shu blokda endi biz animatsiya boshlangan paytda, demak birinchi bu blok mana bu yerga ketishi kerak. Pozitsiyasini mana bu yerga o'zgartirish kerak. Rangni ham, ya'ni mana bu fon rangini ham o'zgartirish kerak. Keyingi marta bajarilganda bu mana bu yerga ketishi kerak. Animatsiya mana shu yerda. Hozirda turadi. Join animatsiya kerak. Attanga tamam. Keyin qaytishi yo'qroq ko'rinadi. Nimalarni ko'raveramiz endi? Effektlari, elementlari haqida ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, qanday qilib turamiz? Ana position bilan position bilan ham tursalaring bo'ladi, agar oddiy qilib qilsalaring, merging bilan ham tursa bo'ladi. Qalamimizda chiqdi, ma'lum bir miqdorda ozgina kamchiliklari bor, ularni sekin-sekin to'g'rilab ketsak bo'laveradi. Animatsiya uchun mana shu holatdagi ishlarni amalga oshirishimiz mumkin bo'ladi. Demak, animatsiyada mana qoida bitta zo'r bitta misol keltirgan kodi ham bor. HTML kodi. HTML kodi juda oddiy. Masalan, men xuddi shu kodni olib tashlasam, hozir ishlaydi menda. Yangi bitta masalan R HTML yaratyapmanda, R HTMLga e'tibor bering. Bitta loader degan divni ichida 4 ta span beryapti. Ya'ni 4 ta oddiy span-spanlarni e'lon qilyapman. Buni o'zi demak HTML kodi. CSS kodini anchagina, CSS kodini tushirib olamiz. CSS kodiga e'tibor beramiz. CSS kodini mana buni stylini ichiga yoqsam. Alomatda anchagina ko'p. Lekin mana ishlashida HTML buni R HTML deya yozdik. Demak olib tashlaydigan bo'lsak mana ishlayveradi.
Next panda, ana o'sha rejimda bir xil holat ishlayapti. Buni qanday qilib amalga oshirilayotganligiga tushunish uchun hali bizda nima bor? Birinchi mana animatsiya, ikkinchi rotate bilan ishlanyapti. 45 gradga burgan, buni bunga burgan. Birinchi uchun mana joyni almashtirgan. 50 pikselga chegarasini almashtirgan deb, mana shunaqangi batta 4 animatsiya ketyapti-da, e'tibor beringlar mana. Loader'daki span 2 uchun span 2 sekundda bajarilsin. Keyingisiga span 3 sekundda bajarilsin degan holat. Masalan, men shuni 4-sini 4 sekund qilsam, hozir siz aytgandagi bo'lmaydi. Ikkasi tormoz bo'lib qoladi. Ha? Ha, endi hisobga olish kerak, animatsiya yaratish bu endi ko'proqlarcha HTML'larda yozib ketolmaslik kerak bo'ladi. Demak, animatsiyani yaratish tartibi ana shunga o'xshagan holatda bo'ladi va demak bizda foydalanish jarayonida demak ana o'sha animatsiyani davom etish demak vaqti, buni biz vaqti beramiz va bizga kerakli bo'lgani demak animation timing function, ya'ni animatsiyani qanday tarzda davom etishi. Bu xuddi haligi nima o'xshaydi? Transition deganiga linear, easy in, easy out mana. Linear bo'lsa, demak chiziqli bir xil tartibda. Easy in da, demak sekin boshlanib turib, oxiri tezlanib ketadi. Yoki mana easy out da, yoki mana buni cubic bezier deb nomlab bersa ham bo'ladi. Tez boshlanib, demak sekinlashib tugashi mumkin bo'ladi. Mana shunga o'xshagan, demak qator tartiblari bor, mana keltirilyapti. Bittasida demak easy da sekin boshlanib oxirida jarayon tezlashyapti. Qolganlarida ham o'ziga yarasha mana bittasida teskarisi va hokazo ana shu o'xshash holatda demak bajarib kelinyapti. Mana o'z joyida mana animatsiyani yana bitta ko'rinishini bergan, buni ham kodi bor. Olib demak foydalanishingiz mumkin. Buni nimasini tashlab beraman o'zlaringga. Demak bizga kerakligi animation delay. Demak animation delay, demak animatsiyani qancha vaqt davomida demak ushlanib turilishi. Demak o'sha bitta animatsiyani ma'lum bir vaqt, ma'lum bir miqdorda pauzasi bilan demak jarayonda amalga oshirishi. Biz sizlar bilan foydalanayotgan narsa animatsiyani demak qaytarish jarayoni. Demak animatsiyani qaytarish jarayonida biz bir yoki bo'lmasa boshqa nimani berishimiz mumkin. Infinite hisobida demak bizda animatsiya takrorlanmagan miqdorda demak amalga oshiriladi. Bu ma'lumotni indamaydigan bo'lsak, animatsiya demak o'sha bir martagina bajarilib qolishi mumkin bo'ladi. Yoki siz aniq belgilab qo'yishingiz mumkin animation iteration count. Ya'ni nechta marotaba animatsiyani bajarilish holatlarini demak ko'rsatishingiz mumkin bo'ladi. Misollar berilyapti. Animatsiyani demak yo'nalishi to'g'riga qayta ko'rinishda va buni demak bir to'la to'laligicha yozilishi va oxirdagi eng shunaqa misol ana o'sha soat ko'rinishi. Buni ancha murakkab, buni to'g'risini o'zim rasm ham qo'yilgan, yaratilgan, chizilgan, mana uni grafikdan burgan ko'rish mumkin, ancha murakkabligi bor. Endi buna holatlarda to'g'risi saytda qilayotgan paytda yangitdan yaratib o'tirmaysizda. Shuni yoqtirib, yaxshi maqsadda foydalanasizlar. Chunki soat baribir o'zi soat hisoblanadi. Demak, mana shu animatsiyaga o'xshagan holat, mana demak bitta sizlarga misol keltirilgan mana animatsiyani yaratishga oid bo'lgan demak jarayon mana. Demak, o'sha basketbol to'pi borib, uni kichraygan holatda ana shu to'g'ri ichiga endi yonidan o'tib ketadi albatta, joy ichiga tekilmaydi. Mana jarayonda o'tib ketishi mumkin. Yana demak boshqa holatiga qaytib qoladi. Bu ana shunga o'xshagan holatda bir g'oya berilsa, saytingiz uchun sayt bir marta ishga tushgan paytda ana shunga o'xshagan bir elementlar bo'lsa, foydalanuvchilarda saytingizda demak ishlatilayotgan odamlarda bu narsa yana qo'shimcha bir qiziqishni sayt uchun demak oshirishi mumkin bo'ladi.
bloglar masalasida, bloglar ustida, ularni pozitsiyalari va hokazo ana shunga o'xshagan effektlarda, demak, qisqa-qisqa, sodda-sodda, demak, elementchalarni yaratib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Boshqa bir misol keltiramiz, masalan, ha, kodini ko'rsataman. Mana bitta top degan blok bor, bitta shit degan blok bor. Mana shit degan blok 300 piksel 300 piksel ekranda o'sh qismida joylashadi. Top esa 170 ga 170 ekran chap tarafida joylashadi. Harakat degan animatsiyani 16 sekundda bajaryapmiz. Liner berganmiz, masalan shuni easy out bersek nima bo'ladi? Juda ham sekin boshlanib turib, endi 16 sekund haqiqatda o'zi ko'p vaqt. Demak, ana o'shani, deylik, yakunlanishi unga nisbatan sal tezroq holatda amalga oshirilishi kerak bo'ladi. Tugashda mana nisbatan sal tezroq holatda amalga oshirilsa, o'zi 16 sekund bas, bunga kichikroq muddatni berib qo'yilsa, demak, borib-borib, prosta ana orada to'xtab qolishlarining sababi o'sha biz aytgan jarayon, bu masalan 2 sekundga qo'yib qo'ysam, to'xtalishi deyarli sezilmaydi mana. To'p boradi, deylik, to'g'ridan to'g'ri tushib ketaveradi. Haligi nimalarda ozgina to'xtalish bor. 10%, 20%, 30% da mana animatsiyasini ham ko'rishingiz mumkin. Mana nima 0% da top leftlarni o'zgartiriladi. Ya'ni 80, falonchi, pistonchi deganga o'xshash holatlarda nima mana shu ma'lumotlar o'zgarib, oxirida demak buni ma'lumotlari ham farq qilib qolishi mumkin bo'lyapti. Mana shunga o'xshagan holatda animatsiyalarni yaratish, demak, mana eni bo'yi masalalar o'zgartirilyapti. Bularni masalan mana joyda o'zgartirib qo'ysam, to'p demak kichraygan holatda oqacha mana yetib borishi mumkin bo'ladi. Ana shunga o'xshagan holatda elementlarni to'g'ri tartibda foydalanib, ular bo'yicha demak ishlarni bajarib boriladigan bo'lsa, veb saytimizda demak o'zimizga kerakli bo'lgan turli xil ana shunga o'xshagan jarayonlarni demak hosil qilib borishimiz mumkin bo'ladi. Shu tartib bilan demak ishlarni amalga oshirishimiz kerak. Qanaqa savollar bor? Foizdan qancha ko'paytirsak, shuncha alif anoros ko'radi. Endi qadamda endi foiz 10 ta qadam. Masalan 100 ta bo'lsa 100 ta qadamdan oshirsangiz bo'laveradi. 10, 11, 12 turib, masalan 100 sekundda, masalan soat qilmoqchi 60 sekundda, o'sha bitta narsani tik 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 ketib qo'ysangiz, masalan 60 ta, o'sha 60 ta aylanaveradi. Masalan tasavvur qilaylik, bitta blok bor. Masalan GHTML ochayotganda div id masalan soat nima deb yozib qo'yyapman. Masalan ana shu soatni ichiga style yozyapman o'z navbatida. Stylda masalan biz berib qo'yishimiz mumkin. Soat ham endi bitta style deganini ichida bo'lsin. Sayt bo'lsa, uning ichida soat bo'lsa, endi masalan men mana shu soatni beramanda, soatni masalan bunday qilib qo'ysam ham bo'ladi. Width 2 piksel, height masalan 40 piksel, background masalan black. Tak strelkada endi qilib yaratyapman. Demak buni yaratadigan bo'lsak, mana u burchakda turib strelkacha. Endi buni albatta nima qilamiz? Margin bilan sal joyiga keltirib olamiz. Masalan 100 piksel u. Rahmat. 100 piksel 50 piksel qilib mana shu strelkachani qilib oldim. Shu strelkachani endi masalan oddiy bitta animatsiya deyman. key frames soat y deylik, bir xil emas yaxshi albatta,
from masalan biz endi albatta shu trans form bilan boshlaymiz. Rotate minus masalan 10 gradusga deb beryapti. Mana bu from. Undan keyin masalan men berishim mumkin 25% da masalan 50 gradusga. Bu tik ta bo'laveradi 90 ham qo'yaylik minus 90 sotimi chotto teskari yuradi tekshirib ko'ramizda bo'lsa minusni olib qo'yamiz teskari yursa 270 va 2 mo from degani o'zi 0% 2 degani 100% buni tushundilaring yo'q aql yuradi-yu vaqt yuradi 50% shansi bor endi demak nimani qolib ketdi hozir animatsiyani berib qo'yamiz animation soat y 5 sekundda amalga oshirilsin linear bo'lsin soat bir xil bo'lsin aytdimi teskari bo'ladi hop from 0 dek 90 180 270 360 endi har o'zgarganda holati esa rangni o'zgartiraverasiz o'zini bo'lsa o'zini aylantirasiz hozir man просто shuni bunday burib burib qo'yyapman xolosda uni endi haligi nima edi burilish nuqtalari bizda transform origin dir deydi 100% ga masalan right top ana sizga animatsiya tepa nima bo'yicha aylanib ketyapti demak man right bottom qilsam ketaveradi endi nima qo'yish kerak bunga повтор qolib ketdi infinite deganni qo'yib qo'yamiz ja 60 sekund yurmasin bizga 6 sekundda aylanib qo'ysa yetadi bu bitta strelkasida endi nari strelkani ham endi yasaysizda shunaqa qilib ustiga yasab buni qizil qilib masalan ana soat degan blok bo'lsa mana soat degan blokni yoniga masalan keyin bitta minut degan bitta blokchani yaratyapmizda minut deganimiz ham ну почти shunaqa faqat ozgina nimasi farq qilib qoladi o'lchamlari demak mana eni deylik bu qalinroq bo'lsin nu uzunroq bo'lsin bu masalan qizil bo'lsin bu left bottom bilan ishlasin degan bo'lsa mana bu ikkinchi soat endi bu ikkita blokda albatta o'sha position yordamida demak bu ham absolyut bu ham absolyutni beriladigan bo'lsa ikkala blok demak bir xil holat ishlayapti sababi uni animatsiyasi ikkovi bir xil endi man uning uchun soat bas bir boshqa yana animatsiyani yaratishim kerak masalan keyframe hozir nomi teskari bo'lib qoldi просто minut deymanda bu ham bir xilchi minut ham faqat bu man minutni endi man bunga beraman minut y deymanda bu 60 sekundda bajaradi beradigan bo'lsam endi ja bo'lmaydi endi albatta bu o'sha hisob kitobini haqiqatda to'g'ri qilib narigini 60 qilib buni 3600 qilib qiladigan bo'lsa shunga o'xshagan holatda hozir o'zi asli teskari bo'lishi kerak sekunda tik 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 urish kerak soatni bitta bittalab urish kerak ana shunga o'xshagan demak animatsion effektlarni holatlarni demak veb sayt uchun yaratish ularni ustida
turli xil bilik etapdagi jarayonlarni bajarib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Qanaqa savol bor? Просто размеры кодтар үйтін шына ұқты, мән үшіміз түріпті кеу. Біттен ұқтада қылышты, размеры бір құрысы біттен ұқтады шығырады. Бізді просто әліме, әне ол біттесі, әне кейінгі сағатмы дегенімізі, әне қпешім кері, топ дүйменде 20 пиксел көріне яптым өзіне. 20 пикселсен, ол бір құрылы ұтпалды, ол ічеді кетті япты. Qas oldi bo'lsin mana. Bitta nuqtadan nima farq qilib ketyapti. Shunga o'xshagan holatda veb sayt uchun animatsion elementlarni jarayonlarni hosil qilishimiz, endi bunga bitta chiroyli soat rasmini ham qo'yishimiz kerak. Demak, soat qilish ham unaqa nima emas. Yani muammoli narsa emas. Masalan, blogda o'zi uchun, masalan, hozir mana uni elim 40 bo'lsa, bitta blokni qo'yib turib, 40 dan nima 80 80 qilib turib, soat rasmini qo'yib qo'ysan, bitta deviatsiya, masalan, o'sha ilik sayt deyapmiz, hop, sayt ham demaylik, boshqa div id s deylik. S deyapmiz, nima s degan blok yana tak. Bular endi sayt alohida Bu divni kichkina olib qo'ydik-da biz. Background bersa, o'sha chiziqda o'zi gruppa. Bizga atrofga kerak bo'lgan uchun blokdan ko'pi bormi? 120 pikselga 120 piksel qo'yamiz-da, background turib, o'sha bari o'zimiz bilgan Toshkentni Toshkent JPG deymiz. No repeat left top degan narsani berib turib background size 100% eni bo'yicha 100% 100% bersin position bu ham absolyut bu sal avvalroq bo'lib o'rnatdi ana deb qo'ydik orqaliq ular ham absolyut o'lasin z indeksi demak buniki 0 bo'lsin soat 10 bo'lsin. Minut 11 bo'lsin. Degan ma'noda bersak, mana soatimiz yuryapti. Ana endi buni laptop degan narsa bilan rosa joyiga keltirib olasizlar. Chap tarafdan masalan 20 pikselga surilishi kerak. Degan bo'lsak, bu ekrandan beraveryapti. Relative sek o'zi u turgan joydan sal ana u joyda joylashadi. Ana shuni demak yuqoridan 40 piksel, chap tarafdan masalan 20 piksel deganga o'xshatib chapdan qarab ajana. Deyarli shunga o'xshasa, hop, moslashtirish kerak endi albatta background masalan bunikini seri qilib nariga palonchinikini masalan white qilib beriladigan bo'lsa mana bizga tayyor yuruvchi soat endi rasmni ham просто qo'yib qo'ydim shuni o'rniga bir boshqa narsani qo'yish kerak endi haqiqiy qilib ishlatsa albatta uni keyinchalik ko'ramiz kompyuterda vaqtini olib turib uni parametrlarini haligi boshlang'ich nuqtalarini berib ketish kerak u joylari ozgina nima bo'ladi endi u ham qanaqa mana uni boshida masalan bu 1 sekunddan urib ketaveradi standart mana rotatini berib qo'yish kerakda masalan man tasavvur qilaylik minutni 30 dan boshlamoqchiman ha minutga rotate 180 deb berib qo'ysam mana shu joyda bu minutga 180 berishim uchun mana minutni yurishini 0 dan boshlab 180 dan boshlaydigan qilib qo'ysam teskari ham yuradi adashmasam chunki 180 dan 90 gacha boradida hozir bu bechora
Hozir metga borib yana qaytadi. Kamroq yer beray. Minutni masalan 60 va 10 sekundligiga beray. Qarab turinglar, minut qana yuradi. Nima sekundlab ketdi shuman? Aqlaman 10 sekund, 10 sekund. Sekund kamda mana keldi qaytdi. Buyog'iga mana mana joyiga kelganda yana pastdan ketaveradi. Chunki noto'g'ri nima bo'ldi-da? Mantiqiy mana joydan boshlab shu joygacha aylantiraman deydi. O'sha boshlang'ich pozitsiyasini to'g'ri qilib berib qo'yganimizda bunaqa ilik muammo yuzaga kelmasligi mumkin bo'ladi. Shunga o'xshagan holat. Xo'p, endi animatsiyasi ishla. Saytimi tepa qismida bitta rasm bor. O'sha rasm mana joydan borib turib, mana joygacha borish kerak va yana demak borib kelib turish kerak xullas. Demak, mana shu rasm bundan bu qismgacha nima borib kelish kerak, foizda berasizlar parametrlar. Agar oddiy sonda berib qo'ysalaring, bu narsa to'g'ri ishlamay qoladi, hali kattalashib kichiklashtirganda. Masalan, margin bilan tursangiz, o'shuni foizini bering. Bu holatda demak, qanaqa muammosiz amalga oshirib ketishi mumkin bo'ladi.